oila buzilishining ba'zi sabablari endi oila buzilishining ba'zi sabablari va ularning muolajasi haqida so'z yuritishga ijozat bergaysiz albatta bunda hayotimizda bo'lib turgan holatlar e'tiboridan so'z borishi turgan gap oilalarimizning mustahkamligini uchun qayg'urish burchimiz ekanini anglab yetish va bu borada qo'limizdan kelgan chora tadbirlarni ko'rish har birimizning vazifamizdir birinchi oila aile va oilaviy munosabatlar haqida bilimning yetishmasligi menimcha bu borada birinchi o'rinda turadigan omil oilaviy hayot er xotin oralaridagi munosabatlar va oila yuritish bo'yicha madaniyatning yetishmasligi bo'lsa kerak to'g'risini aytadigan bo'lsak o'sib kelayotgan yoshlarga bo'lg'usi kelin kuyovlarga turmush madaniyatini o'rgatish umuman yo'lga qo'yilmagan yaqinda internetdagi savol javob bo'limiga bir maktub keldi maktub sohibasi o'zining kelin bo'lganiga ikki oy muddat o'tgani to'ydan keyin kuyov bilan o'zlari alohida yashayotganlariga qaramay orada tinmay janjal bo'layotgani nima qilishini bilmay maslahat so'rab bizga maktub yozganini bitgan bunga o'xshash holatlar har qadamda uchraydi ming afsuslar bo'lsin bo'lsinki ko'pchilik kelin kuyovlar to'ydan keyin o'z xonalarida yolg'iz qolganlarida ular bilan birga oilaviy hayot haqidagi olingan asosli hidoyatli ta'limotlar emas ko'cha ko'yda eshitgan uzuq yuluq hashaki maslahatlar qoladi jamiyatimizda kelin kuyovlikka nomzod yoshlarimizni oilaviy hayotga tarbiyaash ishlarini tartib bilan kerakli hajm vasaviyada yo'lga qo'yishimiz juda ham zarur bu masalada ulamolarimiz o'zlarining salmoqli hissalarini qo'shishlari kerak boshqa sohalarning mutaxassislari ham o'z yo'nalishlari bo'yicha kerakli harakatni qilishlari chora tadbirlarni ko'rishlari lozim bu borada ta'lim va maslahat taqdim qiluvchi o'quv markazlari ko'paysa yana ham yaxshi bo'ladi albatta oilani qurish uni tutish qay tarzda amalga oshirilishi oila a'zolarining o'zaro munosabatlari qanday bo'lishi kerakligi va boshqa zarur narsalar haqidagi dinimiz ta'limotlarini oldindan bilib ularga ixlos bilan amal qilish har bir mo'min musulmon uchun uning baxti saodati oilasining mustahkamligi uchun shartdir oilaviy noxushliklar va muammolarning asl negizi o'sha ta'limotlardan bexabarlik yoki ularga amal qilmaslikdir bir qancha muddat ilgari internetdagi sahifamizga maktub keldi bir birodarimni salom alik va minnatdorchilik so'zlaridan keyin quyidagilarni yozibdi biz er xotin ajrashishga qaror qilib kerakli yerlarga arzamizni topshirib qo'ygan edik ittifoqa sizlarning sahifangizni ochib oila rukniga ko'zim tushib qoldi undagi ma'lumotlarni o'rganganimdan keyin o'zimning musulmon er emasligimni tushunib yetdim asta sekin o'zimni o'nglashga kirishdim mendagi o'zgarishlarni ko'rgan ayolim buning sababini so'radi unga sahifani ochib ko'rsatdim u ham oila ruknini o'qigandan so'ng o'zining xatolarini tushunib yetdi va o'zini o'nglashga kirishdi endi esa bizlardan baxtiyor oila yo'qday hozir ikkimiz birga o'tirib sizlarga tashakkurnoma yozmoqdamiz albatta har bir narsani tushunib yetib bilim asosida olib borish ko'p yaxshiliklarning manbasi bo'ladi oila er xotinlik munosabatlari juda ham nozik masalalar ekani hammaga ma'lum shuning uchun bu munosabatlarga jiddiy qarashimiz va ularni yuqori saviyada tutishga harakat qilishimiz lozim aynan shuning uchun ham farzandlarimizni oilaviy hayotga yoshliklaridan o'rgatib borishimiz bu borada moddiy taraflariga e'tibor berib ma'naviy taraflarini unutib qo'ymasligimiz zarur ikkinchi aroqxo'rlik va giyovandlik bu ikki ofat bir biriga bog'liq desak xato qilmagan bo'lamiz ko'pincha er alloh taolo harom qilgan aroqni ichib mast bo'ladi mast bo'lgandan keyin oilada janjal ko'taradi janjal esa xotinini taloq qilish bilan nihoyasiga yetadi gunoh ustiga gunoh bo'ladi oila buziladi er tul ayol beva bolalar tirik yetimga aylanadilar aroqxo'rlikni shunga o'xshash zararlari ko'p bo'lganligidan u dinimizda harom qilingan وعلى طول مؤيدة سورة سدة شندة مرحمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون البت خمر قمار بطلر va pol ochadigan cho'plar shayton amalidan bo'lmish ifloslikdir bas undan chetlaning shoyadki zafar topsangiz arab tilida xamr so'zi to'sish berkitish ma'nolarini anglatadi tanovul qilgan kishining ongiga ta'sir etadigan uning aqlini to'sadigan berkitadigan boshqacha qilib aytganda mast qiladigan har bir narsani xamir deyiladi bu narsa haromdir مسلمان کشیلر اوندن چیت بولشلری یاقینیگه یول امسلیکلری لازم الله تعالی مائده سورسیده مرحمت إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ البت شيطان خمر وقمار تفعيلي أرى لرنجزة أدوات ونفرات صالشنا hamda sizlarni allohni zikridan va namozdan to'sishni istaydir endi to'xtarsizlar bu oyati karimada xamir bilan qibor sababli musulmonlar orasida o'zaro adovat va yomon ko'rishlik paydo bo'lishi mumkinligi ta'kidlanmoqda xamirning shaxsga oilaga jamiyatga va butun insoniyatga keltiradigan zararlari haqidagi ma'lumotlar juda ham ko'p ma'lum va mashhurdir bu haqiqatlarni butun dunyo musulmon ham kofir ham xudosiz ham hatto aroqxo'llar ham yaxshi biladilar biz u haqidagi ma'lumotlarni takrorlab o'tirmaylikda ushbu oyati karimada zikr qilingan zararni kishilar o'rtasida adovat va yomon ko'rishga sabab bo'lishini eslab o'taylik agar e'tibor beradigan bo'lsak qayerda ichkilik bo'lsa o'sha joyda ko'ngilsizlik kelib chiqadi ichkilik tufayli oilalarni buzilgani qancha aka ukalar ota bolalar do'st og'ayni qo'ni qo'shnilarni bir biriga dushman bo'lgani qancha ishxona mahalla ko'y to'y marosim dam olish joylari va jamoatchilik to'planadigan yerlardagi adovat va yomon ko'rishlar urush janjallarnin hisobiga yetib bo'lmaydi bas oilam buzilmasin farzandlarim xori bo'lmasin dunyo oxiratim barbod bo'lmasin degan odam aroq ichmasin giyohvandlik tufayli yangi uylangan yigitlar kelinga qo'shila olmay oilalari buzilib ketishining o'zi katta musibat giyohvandlik oilani balki inson zotini barpo qiluvchi omillardan biri ekani hech kimga sir emas bu narsa ham shariatda qat'iyan man qilingan an qilingannaha rasululloh sollallohu alayhi va an kulli muskirin mufattir vasallamravohu abu davud umusalama roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam har bir mast qiluvchi va bo'shashtiruvchidan qaytardilar abu dovud rivoyat qilgan bu bilan iste'mol qilganda tanani a'zolarni asabni va boshqa joylarni bo'shashtiruvchi har qanday narsa harom bo'ldi xuddi shu hadisi sharifdagi aytilgan bo'shashtiruvchilik sifati ajnabiy tillarda narkotik deb nomlangan giyohvandlik moddalarini alohida vasfidir hammasir ulamolarimiz giyohvandlik moddalarini tanovul qilish ekish ishlab chiqarish ularni diyorati bilan shug'ullanish hammasi harom ekaniga ittifoq qilganlar ular giyohvandlik moddalari orqali qilingan kasb haromdir ularning ta'siri ostida namoz o'qigan odamni namozi qabul emas ulardan kelgan foyda haromdir uni sadaqa ham qilib bo'lmaydi yaxshilik ishlariga ham ishlatib bo'lmaydi deganlar bas oilam buzilmasin bolalarim tirik yetim bo'lmasin dunyoyi oxiratim kuymasin degan odam giyohvandlikni yaqiniga yo'lamasin uchinchi yosh oilaga ota onalarning aralashuvi qadimdan musulmon xalqlarda jumladan bizni xalqimizda oilaning kattalari xususan ota onalar yosh oilalarning mustahkamligiga garov bo'lib kelganlar kelin kuyovlar yoshlik qilib o'zaro kelisha olmay qolsalar janjal qilsalar ularni yarashtirishni o'zlarining burchlari deb bilganlar har bir ota ona avvalo o'z farzandiga nasihat qilgan undan keyin kelin yoki kuyoviga nasihat qilgan va oilalarning mustahkamligiga hissa qo'shgan ba'zi holatlarda qattiqroq gapirib duq po'pisa ham qilganlar o'sha paytlarda falonchining qizi uyiga arazlab kelgan ekan sening uying o'sha yer biznikidan ketgansan yana shunday qilsang sendan norozi bo'laman deb qaytarib olib borib qo'yishibdi qabilidagi gaplar tez tez quloqqa chalinar edi shuningdek falonchini o'g'li kelini bilan urushib qolgan ekan agar kelinni yana bir marta xafa qiladigan bo'lsang unday qilaman bunday qilaman deb o'g'li bilan rosa urushibdi kabi so'zlar ham tarqalib turar edi xulosa qilib aytadigan bo'lsak ikki tarafning kattalari nima qilib bo'lsa ham oila mustahkamligining qayg'usini qilar edilar hozir esa buning teskarisining guvohi bo'lib turibmiz tez tez bu borada aql bovar qilmaydigan ishlarni ko'rib gaplarni eshitib yoqa ushlab yuribmiz kuni kecha domlalarimizdan birlari quyidagi savolni berdi bir kishining onasi xotiningni taloq qilmasang seni oq qilaman deb turib olgan ekan u taloq qildim debdi de. ota bu bir taloq bo'lishini o'g'li yana kelin bilan yarashib olishi mumkinligini boshqalardan bilibdi kelin otasinikiga ketganidan keyin ona o'g'lini olib kelinnikiga boribdi qo'shnilarni jamlab ularni guvohligida hozir uch taloq qilasan oq qilaman debdi u kishi noidojlikton uch aloq qildim debdi taloq so'zini aytmay aloq debdi buning hukmi nima bo'ladi xuddi shunga o'xshash gaplar har qadamda uchraydi ularning kelib chiqishiga ota onalarning insofsizligi ularning shariatni bilmasliklari unga amal qilishni xayollariga ham keltirmasliklari sabab bo'lmoqda bunday kimsalar bolasi o'z jufti haloli bilan saodatli umr kechirayotganini yetarli hisoblamaydilar ular emas, bir birlariga emas bizga yoqishlari kerak degan fikrda bo'ladilar bir ota onadan qizining o'z qaynonasidan qilgan shikoyatiga quloq solaylik ularning aytishlaricha xudo xotin yangi kelinga menga cho'ri bo'lsanggina bu uyda turasan bo'lmasa javobingni berib o'zimga yoqadigan kelin topaman der ekan kelinni kechasi o'n ikkigacha ishlatib yana sahar soat oltida eshik oldida turishini talab qilar ekan oqibatda to'ydan ikki oy o'tar o'tmas oraga taloq tushibdi kelin ota onasining uyiga qaytibdi ikki taraf xijolat birovni boqib tarbiyalab voyaga yetkazgan qizini kelin qilishga so'rab borgan taraf ''umr yo'ldoshi topish niyatida de bo'ladimi yoki o'g'lining ota onasiga cho'ri sotib olish savdosiga boradimi shunchalik ham noinsoflik bo'ladimi shunchalik ham johillik bo'ladimi kamina xodimingizga oilaviy muammo bilan savol so'rab kelgan shaxslarning anchagina qismi o'zi jufti haloli bilan yaxshi munosabatda bo'lsa ham ota onasining zo'rlashi sababli oilasi buzilayotganidan zorlanishadi buning ustiga mazkur oilabuzar ota onalar bolasiga agar oilangni buzib juftingdan ajramasang seni oq qilaman bergan oq sutimga rozi emasman sendek bolam yo'q kabi tahdid jumlalarini qalashtirib tashlagan bo'ladilar bechora farzand ikki o't orasida qolgan bir tarafda uni tug'ib katta qilgan ota onasi boshqa tarafda umid bilan birga yostiqqa bosh qo'ygan umr yo'ldoshi oxiri najot izlab diniy ko'rsatmaga bosh urishga qaror qilgan allohning oldida gunohkor bo'lib qolmaslikka qasd qilgan bo'ladi allohning amriga dinning ta'limotiga qaralsa ota onaning haqqi juda ham ulug' bu haqiqatni har bir musulmon kim bo'lishidan qat'iy nazar yaxshi biladi shu bilan birga ota onaning haqqini qo'ldan kelganicha ado etishga harakat qiladi ammo dunyodagi barcha maxluqotlarga oid narsalarning chegarasi bo'lgani kabi ota ona haqqining ham chegarasi bor bandaning allohning amriga zid bo'lgan xohishiga xohishi rad qilinadi xoliqqa mahsiyat bo'ladigan narsada maxluqqa itoat qilinmaydi islom ta'limotida iloji boricha oilani mustahkamlashga amr qilingan boshqa birovning agar o'sha birov ota ona bo'lsa ham xohishiga binoan oilani buzishga ruxsat yo'q bu haqiqatni barcha ulamolar o'zlarining qadimgi va yangi kitoblarida ta'kidlaganlar muhammad ibn muflih ibn muhammad maqdisiyning al adab as -e shar'iya nomli kitobida bu ma'noda alohida fasl bor unda jumladan quyidagilar aytiladi fasl xotinini taloq qilishda ota onaga itoat qilish vojib bo'lmaydi agar otasi unga xotinini taloq qilishni amr qilsa ijobat qilmaydi buni ashoblarimizning ko'pchiligi zikr qilgan shayx taqiyiddin onasi xotinini taloq qilishga amr qilgan kishi haqida buning uchun xotinini taloq qilish halol bo'lmaydi u onasiga yaxshilik qilaveradi xotinini taloq qilish onasiga yaxshilik qilishdan emas degan والأم لا ترضى إلا بطلاق امرأته قال: ليتقي الله في أمه وليصلها قال: أيفارق امرأته؟ قال: عطاء لا قال الرجل: فإنها لا ترضى إلا بذلك قال: عطاء فلا أرضاها الله امرأته بيده إن طلقها فلا حرج وإن حبسها فلا حرج رواه حسين المروزي. maviya ibn rayyondan rivoyat qilinadi u bir kishining atodan savol so'raganini eshitdi u kishining onasi va xotini bo'lib onasi xotinini taloq qilishdan boshqa ishga rozi emas ekan shunda u onasi haqida allohga taqvo qilsin va unga silayi rahm qilaversin dedi xotinini qo'yib yuboradimi dedi yo'q dedi ato shunda haligi odam onasi shundan boshqaga rozi bo'lmayapti de, dedi uni olloh rozi qilmasin xotini qo'lida taloq qilsa ham tanglik yo'q tutib qolsa ham tanglik yo'q dedi husayn marvaziy rivoyat qilgan demak bu boradagi gaplar ham ushbu bobning mazmunidan kelib chiqadi ota ona ollohning g'azabini keltiradigan narsani buyursa qilmaslik kerak bo'ladi taloq xuddi shunday narsa agar taloq tutsa rahmonning şey arishi larzaga keladi deyiladi شنون اجن بر روایت آن بالاسدن خاتنن تلاق قلشن تلاق قلسه هم انگا رخصت یو غلجنی دلیل سپت ده کرترل ده ان حمیدین ان الحسنی قال قیل له رجل امراه امرته امه ان یطلق امراته قال الحسن ليس الطلاق من برها في شيء رواه حسين المروزي هميدان روايات قلنا ده حسن جاء bir kishini onasi xotinini taloq qilishga amr etdi deyildi shunda hasan taloq onaga yaxshilik qilish ishlaridan emas dedi husayn marvaziy rivoyat qilgan odamlar tarafidan hasan basriy rahmatullohi alayhiga bir odamning onasi xotiningni taloq qilasan deb turib olsa nima qiladi deyilgan ekan hasan, hasan basriy rahmatullohi alayhi aytibdilarki xotinini taloq qilish onaga yaxshilik bo'ladigan ya'ni onasining xursandchiligi uchun qilinadigan ishlardan emas bu esa onasi xotiningni taloq qilasan deb turib olsa taloq qilish kerak emas onasining bu talabi noto'g'ri talab noshar'iy talab uni qilmasa bolasi gunohkor bo'lmaydi deganidir bir kishi imom ahmaddan otam xotinimni taloq qilishimga buyurmoqda deb so'radi uni taloq qilma dedilar umar roziyallohu anhu o'g'li abdullohga xotinini taloq qilishga amr qilgan emasmi dedi u otang umar roziyallohu anhu deb bo'lganda sen ham qilasan dedilar ahmad ibn hambal ya'ni otang umarga o'xshab haq va adolatni nə, havoyi nafsga ergashmaslikni biladigan darajaga yetmagunicha xotiningni taloq qilmay tur deyilmoqda xuddi shu ma'nodagi gap i majburlab ajratib olishga urinadigan ota onalar haqida ham aytiladi shariatning hukmi shu bo'lgandan keyin ota onalar insof qilishlari va o'z farzandlarining oilasini buzishni o'zlariga ep ko'rmasliklari lozim to'rtinchi oilaning buzilishiga sabab bo'ladigan omillardan biri befarzandlikdir bir befarzandlik bir doimo oilalarda ko'ngilsizlikning sababi bo'lib kelgan chunki bu narsa oila qurib er xotin bo'lib yashashdan ko'zlangan bosh maqsadga ziddir ola taolo inson zotiga farzand muhabbatini qo'shib qo'ygan shu bois oilada yashab turgan er xotin farzand ko'rmasalar tashvishga tushishlari tabiiy holatdir ammo ba'zi kishilarimiz bu ishda juda ham shoshib ketadilar bir oy yarim oy o'tmay tashvishni boshlaydilar kelin kuyovni olib dam soldirishga tabibga ko'rsatishga yuguradilar ikki taraf ham ayb narigi tarafda ekanini isbot qilishga harakatni boshlaydilar ayniqsa kelin tarafning hijolati ziyoda bo'ladi albatta bunday paytlarda shoshmaslik farzandni avvalo alloh taolodan so'rash lozim keyin shoshmasdan mutaxassis tabiblar bilan maslahatlashish kerak bo'ladi ba'zi holatlarda kelin kuyov sabr qilishsa ham ota onalar qarindoshlar ularni tinch qo'yishmaydi kuyov taraf kelinni tug'maslikda kelin taraf kuyovni bepushtlikda ayblashga oshiqadilar ikki taraf ham oilani buzishni taklif qila boshlaydilar bu ham to'g'ri emas aslida yoshlar shoshilganda ham kattalar nasihat qilib ularni tinchitishlari lozim zero hozirgi kungi tajribalarimizda o'n to'rt yil va undan ham ko'proq vaqtdan so'ng farzand ko'rganlarni guvohi bo'ldik aqiqalarida ishtirok etdik shuning uchun ham bu masalada oilani buzishga shoshilmaslik lozim